Yangi rekord o'rtoqlar. 6,5 milliardga qurilgan ko'prik 1 yil 7 oyda qulab tushdi. Deyarli 650 ming dollar. Marhamat, videoni tomosha qilinglar, o'zingizlarni fikringizni bildiringlar. Mana shu ko'prik 1 yil 7 oy deganda shu avariyani ko'rsatilgan ko'rib turgan holda avariyani holatga kelib qoldi. Qolgandan keyin mana bizda abez dedi, abez bir marta mana shu yerda hozir 2 oy 3 oy bo'ldi bitkazib berganiga, shungacha bizning kasallarimiz bizga keladigan damas skorlar borishga 20 kilometr aylanib borib kasallarni ko'rar edi. Mana shuning uchun biz shundan xavfsizmoqchimizku, mana 19 kilometr Elbayn Ko'ganli yo'nalishdagi yo'limizni boshlashi bilan bularning hozir 1 kilometr qurgan yo'li hozirdan 2 oy o'tmasdan avariyani holatga kelyapti. Mana o'rtoqlar videoni ko'rdinglar, shuncha rasxod qilingan, nimaga rasxod qilingan bilasizlarmi? Qilib kleylab ketdim, ko'tarib qo'yishga. Ras shuncha pul rasxod qilingandan keyin u bilmayman. U 1 yil 7 oy emas, 170 yil xizmat qilib berish kerak edi kamida. No, biz bilamiz, ajratilgan pullar tepadan to ajratilgunigacha yetib kelguncha 650 ming dollar emas, 65 ming dollar bo'lib qoladi. U hamma biladi. Bu gipoteza. Bu gipotezani hamma panimaydi. Oddiy raqam aytganda. Endi rasxod qilingan joy 650 ming dollar qilingan joyga shu ahvol bo'lsa, men bilmadim endi. Bir 200 ming dollar, 300 ming dollarligi most qurmanglar iltimos. U bir oy 7 kun turib beradi. Shunaveringlar. La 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 la.